Mirjon Aripovich Abzalov bilan biz shu uchrashganimizga shu 60 yil o'tgandi. O'zbekfilmda biz uchrashdik. U teatral institut tamomlab shu har xil epizodlarga tushgan kinofilmlarda. Keyin qarasam juda shunaqa ishqiboz taklif qildim. Kichkina epizodichkiy rol bor, keyin ham assistent bo'lib ishlaysanmi manda? Layla keldi, yoz bo'ldi filmda. Hop, tayyorman debdi. Shu bilan 1965 yildan boshlab biz kelamiz yaqin do'st bo'ldik. Doim shu qishloqlarda, cho'lda, tog'larda yurdik, choyxonalarda yotdik. Eng meni yaqin yordamchi bo'lgan 7-chi o'q filmda, boshqa filmlarda ham juda katta mehnat qilgan. Ham artist bo'lib ishlab berdi. Nima Alaka, edi alaka, aytam? endi mana Ha. bu kishi qazo qilar, umuman inson sifatida qanday xotirlaysiz? Doim xizmatga tayyor. Eng yaqin do'stlariga, eng boshqa birodarlariga doim tayyor. Nima kerak bo'lsa, osh qilish kerak bo'lsa, osh qilib beradi. Bir 150 kishi 1 soat ichida topish kerak bo'lsa, topib beradi masofa bo'yicha. Nima deymiz? Ilyor Ishmuhammedovga, menga ham, Komil Ermatovga ham, Shuhrat Abbosovga ham shuncha ko'p yordam bergan. Keyin bir marta choyxonada o'tirganimizda so'radik. Maqsud Xo'ja, shu endi Melis o'zingiz bilasizku, Marx, Engels, Lenin, Iosif Stalin shunaqa adalari Shunaqa. nima ismi bergan. Biz uni hazillashib Maqsud Xo'ja aytgan bizga. Maqsud Xo'ja, sen nima endi doim shunaqa yordamchi bo'laverasanmi? So'rasak aytib, yo'q, men ham rejissyor bo'lmoqchiman, yordamlashinglar. Desam, man Ilyor Ishmuhammedovdan yordam berdik. Man Moskvaga qo'ng'iroq qildim, ministr bilan gaplashdim, mana shunaqa talantli yosh yigit bor, bir qabul qilinglar o'qishga. Borib tamomladi Moskvada o'qishini. Keldi, mana 5-6 ta yaxshi filmlarni yaratib bergan Maqsud Xo'jam. Kelin Shu yuqori qozg'aloni bor, Armon filmi bor, ha. yaxshi esda qolgan. Keyin mana nimani Keyin artist, katta artist, kino artist. o'tgan kunlarni ham oldi yangi O'tgan kunlar, shaklini. ha. Maysarani nima deydi? Maysaraning ishi, ha. Ha. Ya endi mana shunaqa oxirgi 15-20 yil ishlamagan. Qiyin, o'zingiz bilasiz qanaqa kinoda og'ir payt kelib qolishdi. Nima uchun misol Endi uchun mana shu o'zbek ishlamagan. kinosini dar'alari, mana siz tashqarida yuribsiz, Shavkat aka Absalom misol uchun tashqarida yuribdi, kimni ko'rsangiz O'zbekistondan tashqarida, ya'ni O'zbekistonda kino yaratish muhiti qolmaganmi, yo'qmi, yoki to'siqlar ko'pmi? Ha, endi o'zingiz bilasizku shu choponlarni eski gaplari qanaqa, qayerda o't chiqsa o'sha yerda yashash kerak. O't Alaka bizda, ko'kleydi-yu ha, bahorda. to'g'ri, ha. O't ko'klasa o'sha yerda yashash kerak. Bizda ham shunaqa, qayerda ish bo'lsa o'sha yerda yashaymiz, o'sha yerda ishlaymiz. Da? A O'zbekistonda mana Ilyor Ishmuhammedovga, menga, boshqalarga ish bo'lmasa, ish topilmasa, nima o'sha yerda o'tiraveramiz bu nos chaqib, aroq ichib. Nima? Bu kerak yo'q, shu uchun biz ishlayapmiz. Maqsud Xo'jayam, man Melisga ham aytdim. Agar ish yo'q bo'lsa, nima qilasan sen? Bor, endi Shvetsiyaga borgin, o'sha yerda sanin o'g'ling, qizing, o'sha yerda 6 ta nevara, 6 ta chevara, o'shalarni oldida turgin. Nima qilasan Toshkentda yolg'iz bitta o'zing o'tirasan? Manga quloq soldi. Qiziga ham, Naziraxonga aytdim, samolyotni uchgin, olib ketgin nadayini. O'lib ketadi o'sha yerda. 3-4 kun yotadi, keyin qo'shnilar aytadilar, nima qanaqa hiddi, yomon hiddi chiqyapti bu Melis Sabzalovni uyidan. Eshikni sindirib topadilar sani. Kerak yo'q senga. Manga quloq soldi, ketdi Shvetsiyaga. O'sha yerda mana shunaqa bechora olamdan o'tgan, infarkt bo'lgan ekan. Manga qizi qo'ng'iroq qildi ertalab bugun. Mana shunaqa nima qilasiz endi? Endi mana shunaqa hayot shunaqada. 1991 yilda shu hayot o'zgargan. O'zgargan. Mana biz nechta rejissyorlar, Shuhrat Abbosov, Ilyor Ishmuhammedov, Melis Abzalov, Ravil Botirov, Uchqun Nazarov, biz hammamiz ishsiz qoldik. Biz nima uchun? Biz sovetskiy rejissyorlar deydi. Endi shu Qilib o'tsin. o'zbek kinosi dasturxon kinoga aylanib qoldida shekilli, shunday emasmi? O'zbek kinosi endi yoshlarini qo'lida. Yoshlari ham
bilmadim, man ikkita ism eshitmadim. Talantli, mana talantli rejissyor Zulfiqar Musaqov, u ham 50 dan oshgan o'zi. A keyin kim bor? Boshqalar uje hammalar nima deydi? Kommersiyskiy rejissyorlar bo'lib keldi, dedi. Bo'lib ketdi. Kommersiyskiy rejissyorlar. A bu kommersiyskiy kino bu san'at emas. Hammasi xontaxta, xontaxta, xontaxtada ishlaydilar ular, xontaxtaga. Shunaqa. Siz bilasiz, shunaqa xontaxta degan nima degan? Ha, albatta xontaxta o'sha pulga ishlayaptilar-da. O'sha hammalar pulga ishlayapti. To'g'ri, to'g'ri. Eng yaqin do'stimni yo'qotdim menda, olamdan o'tgan. Shunaqa, mana bugun ertalab bu yerda yong'ir, osmon qop-qora, meriga ketdi. Italiya bilan Shvetsiya orasi ancha masofa, lekin baribir O'zbekistondan yaqinroq. Endi yo, O'zbekiston doim yaqin. Amerika bo'lsa, Shvetsiya bo'lsa, Xitoy, Yaponiya, baribir qanaqa O'zbekiston uzoq bo'lmasa ham bizga baribir yaqin. Mana Milandan 6 soat samolyot uchadi Toshkentgacha. To'g'ri yuramiz kerak bo'lsa. Endi mana O'zbekistonda ham hokimiyat o'zgaryapti. 25 yil idora qilgan prezident ketdi. Balki O'zbekistonga qaytarsiz. Bilmadim, bilmadim. Xudo biladi. Nima hozir? Nima? 1.5 oy o'tgan, nima? Hali. O'zim ko'ramiz. 2-3 yildan keyin bilinadi-da. Kajon 2-3 yil kerak. 2-3 yil kerak.